Aka menga o'xshagan ozg'in bolalarga qanaqa vesosi bo'ladi? Mana qaranglar, bitta lifehack aytib beraman. O'zim ham 60 kilo bo'lganimda, o'zim shunaqa ves olganman, 80 kilogacha. Qaranglar. Asosiy ovqatlanish bo'ladi-yu, birinchi priyom, birinchi mahal, misol uchun go'sht, guruch, non ozgincha bo'lsa, o'sha ovqat bilan birga alohida emas, ozgincha shirinlikni yeng. Nimagaki? Chunki sizning miyangiz o'zi uglevod, toza uglevoddan o'zi biladi, menda shakar ko'tariladi. По-любому, любой uglevoddanmi, to'g'ri uglevodmi, tezmi yoki медленный uglevoddanmi, miya по-любому shakarni ko'taradi. Insulin ko'tarishni boshlaydi. Shuning uchun miyani aldash uchun asosiy priyom yedilaring o'sha bilan yoniga bitta qanaqadir pirojniymi, nimadir qo'shsanglar, tez ves yig'asizlar. Nimagaki? Insulin uncha ko'tarilmaydi, uglevoddan ko'tariladi. Lekin kaloriya общий hisoblaganiga ko'p bo'ladi. Shuning uchun 2-3 oyda javob yaxshi ves olasizlar.